Siz ham uni oldiga chiqarib tashlashingiz mumkin. Mana qara, men bu pullarni qayerga ishlatdim? Nimalarga ishlatdim? Lekin kim menga yordam berdi? To'g'ri, men shu O'zbekistonda yashayman. Lekin O'zbekistonda yashayotgan bo'lsam, davlatga qaysi yo'nalishdadir foydam tegyapti. Biz qanchalik boy qilsak fuqarolarimizni, shunchalik davlat ham boy bo'lar ekan. Agar biz hozirdan blogerlar mana YouTube'dan 100 dollar olibdi, 1000 dollar olibdi, biz ularga soliq solsak nima bo'ladi? Qo'pol qilib aytganda nima bo'ladi? Qo'pol qilib aytganda o'sha blogger O'zbekistondagi oladigan pulini O'zbekistonga kiritmaydi. 100 dollarini yoki 500 dollarini, 300 dollarini kimgadir sarf-xarajat qildingiz. Siz shu odamga yordam berdingiz, u ham oilasida qoraqozoni qaynadi. Lekin endi siz shu odamga bergan pulingiz uchun ham siz daromad solig'i to'lab beryapsiz. Shu. Ha, bir fuqaroga yordam beryapsiz, unga pul beryapsiz. Lekin o'sha soliqni unisi bilan ishi yo'q. To'xta, barakat topkir, bu olgan pulini qayerlarga ishlatgan ekamiz. Faqat o'zi olib turib, seyfiga olib borib qo'ymagandir axir shuni, to'g'rimi? Misol uchun O'zbekistonda ko'ryapmiz, nechta pensioner umri davomida 30-40 yil xizmat qilib, bechora endi pensiyaga chiqdim deganda 60 yosh, 65 yoshda o'lib ketyapti. To'g'rimi? Shunaqa. Ha. Insonning umrini biz o'rtacha umrni 78 yosh qilib olib qo'ygan bo'lsak, 76 yoshmi? Shuni qolganini biz pensiyasini bermayapmiz ku shu fuqaroga. O'rtacha umr ko'rishi uni 76 yosh edi, lekin bu fuqaro mana endi pensiyaga chiqib 60 yoshida o'lib ketdi. O'sha qolgan 16 yilini biz farzandlarga to'lab beraylik buni demayapmiz ku. Qancha unga to'laydigan pensiyamiz qolib ketyapti biz, to'g'rimi? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, xabaringiz bor, 1-noyabr sanasida 2021 yilda men bir video chiqargan edim, ya'ni blogerlarga soliq solinmasligi kerak deb. Biz o'sha yerda aytib o'tganmiz, Xorazmda blogerlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi Kun Zamon UZ YouTube kanali admini Ruslan Rajabov. Ruslan Rajabovga kelgan 32 million so'm soliqdan kelgan talabnoma bo'yicha men to'xtalgan edim. Yurtdoshlar, hozir men Ruslan Rajabovga taklif qilganman shu masalaga aniqlik kiritish maqsadida. Bu o'zi qayerdan kelib chiqqan? Ruslan aka, kelganingiz uchun sizga rahmat. Shu masala menga qiziq bo'ldi, to'g'risi, chunki men huquqshunos sifatida aytadigan bo'lsam, blogger nima uchun soliq to'layapti o'zi? Bu haqiqatdan o'sha blogerni olgan daromadidan kelyaptimi soliq yoki boshqa manbadanmi? Shunga aniqlik kiritaylik degan maqsadda men sizni chaqirdim. Aytingchi Ruslan aka, bu 32 million. Men talabnomani ko'rdim, sizga kelgan talabnomani, sizni chiqishingizni ham ko'rdim, videoingizni ko'rdim. Shundan keyin men o'zim ham chiqib fikrimni bildirishni qaror qildim. Bu o'zi qayerdan kelib chiqdi mana shu 32 million so'm? Shunga bir tushuntirish bersangiz, keyin mana o'zimning fikrlarimni aytsam soliq kodeksi bo'yicha. Yaxshi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli YouTube muxlislari, hurmatli mana shu qonun doirasi kanalining obunachilari va Kun Zamon kanalining obunachilari va ijtimoiy tarmoq kuzatib boruvchi hurmatli yurtdoshlar. Avvalambor mana shu qonun doirasi rahbari Furqat akamizga katta rahmat. Bizani mana shu ijtimoiy tarmoqlar orqali muammomizni yoritganimizni e'tiborga olib, mana kecha 1-noyabr kuni o'z chiqishlari bilan bizani muammomizni yoritishga yordam berdilar. Katta rahmat. Endi men bu mavzuga qaytadigan bo'lsam, endi asl shaxsimdan boshlamoqchiman. O'zi Xorazm viloyati Shovot tumani, O'zbekiston qishlog'i Arbek mahallasida yashayman. 2000-yil o'zim oliy toifaliman. Oliy toifali pedagogman. Universitetni 2004 yil bitirib, hozirgacha mana hech qayerda ishlamayman. 2005 yil uylandim, mana oilali bo'ldim va 2006 yil ishsizlikdan majbur bo'lib Rossiyaga ketdim. Rossiyada ishladim 1 yil. Undan keyin Qozog'istonda chet davlatlarda ishlashga majbur bo'ldim ishsizlikdan. Keyin o'zimcha bir chet davlatlarga chiqib kelgandan keyin ijtimoiy tarmoqlar orqali daromad olish bo'yicha o'z ustimda ishlab mana shu faoliyatimni 2016 yilda boshlaganman.
YouTube'daki faaliyetiniz? Yani YouTube'daki faaliyetim. Mavzuingizni de sal kengay itiramanda endi. Çünkü bunu asıl maksat nima deyil keligini men kengroq yoritib kelishga men joiz bildim o'zimni. Ana i qo'shimcha shu orada san'atkorchiligim ham bor. Endi san'atga chiqishdan oldin albatta litsenziya olaman. To'ylarga chiqish uchun litsenziya olaman. Va o'z davrida shu to'yda xizmatda yuriman va to'y sezonidan keyin litsenziyamni yoqtiraman. Masalan, to'ylar tugaydi. O'sha oraliqda men ishsiz qolmaslik uchun men ijtimoiy tarmoqlarda o'zimni kanallarimni ochishni boshladim. Shu ijtimoiy tarmoqlardan daromad olishni boshladim. Mana hech qayerdan bir daromad oladigan boshqa bir nima yo'q. Yoki biznes qilmayman, yoki men chet davlatga men bir dastur yaratib sotmayman, yoki kino ishlab kino sotmayman. Mani faoliyatim faqat shu blogerlik sohasi bo'yicha o'z hozirda men o'z faoliyatimni olib kelyapman, yuritib kelyapman va menga kecha 31-oktyabr kuni chiqish qildim. Bu chiqishga majbur qilgan soliqdan kelgan talabnomadan soliqdan kelgan talabnoma bo'yicha majbur bo'ldim chiqishga, chunki menga 3 marta keldi bir yilning ichida, 3 marta menga talab qo'yishdi, mana shuni to'lamasang, sana majburiy tartibda undiramiz. Ha, undiramiz deb menga xat kelaverdi. Keyin men buyoqdan surishtirishni boshladim. Bu narsa bor narsami? Yo'q. Bolalardan so'raymiz, undan so'raymiz, sizlarga ham boradimi? Shu narsa bormi? Yo'q. Qayerda yozilgan? Men keyin soliq inspektori bilan gaplashdim, kelib bu narsaga oydinlik kiritaylik. Mani oilamga kelib har kun xat kelaversa, ustiga pena minaversa, men qayerdan to'layman? Men ota-onam eshitib bu narsani eshitgandan keyin mazalar qochib qoldi. Men buni ustiga keyin tushga jazm qildim-da. Bu narsani tagi etmasam bo'lmaydi. Çünkü menga o'xshagan bitta bloger emas, menga o'xshagan qancha-qancha blogerlar bor. Men aytdim, bularga ham borgan bo'lsa, hammamiz bir yeb ko'ramiz, bo'lmasa faqat menga kelgan, buniga aniqlik kiritishim uchun men boshqarmaga borganman. Soliq inspektori bilan uchrashib, ular bilan suhbat o'tirsam, qani blogerga soliq solinsin degan joyi bormi desam, blogerdan soliq olinmasin degan joyi bormi? Bizni buni qiziqtirmaydi. Siz chetdan daromad oldingizmi? Biz sizni soliqqa tortishga majburmiz, dedi-da. Qayerda yozilib turibdi? Blogerdan soliq undirilsin degan joy desam, men uni bilmayman. Siz daromad olgansiz, biz shundan soliq undirishimiz kerak, deb boshladi. Xo'p, endi men 2-3 marta bordim, oxir iloj bo'lmadi. Men shu safar kelganimda menga ustiga penasi bilan kelgandan keyin majbur bo'ldim-da, 31-oktyabr kuni chiqish qilishga majbur bo'ldim. Va shu o'rinda bir gapni aytib o'tmoqchiman. Ikkinchi xat kelgan paytida, yo'q, ikkinchi xat emas. Birinchi xat 2020-yilda kelgan xat bor edi. 2020-yil menga ro'yxatdan o'tib qo'ying, o'zini-o'zi band qilish ro'yxatidan o'tib qo'ysangiz, siz bu narsadan mustasno bo'lasiz, dedi. Keyin men xo'p deb elektronni o'tib qo'ysangiz ham bo'ladi dedi, ilovalardan dedi. Hoy, elektronni o'tganman, endi bu yerda endi birinchi o'tishim bo'lgandan keyin sal xatolar bo'lganmi yo'qmi? 2021-yil menga xat kelgan paytida men o'zini-o'zi band qilish ro'yxatidan o'tgan edim, bir ko'ring, proverka qilib tekshirib ko'ring deganda, yo'q, o'tmagansiz deyishdi. Bo'lmasa meni qaytadan o'tkazib beringlar, men ilovadan o'tganman, mavjud men xatolashgan bo'lishim mumkin ilovada. Yangilashgan bo'lishim mumkin, men o'shanga arxayim bo'lib o'tganman dedim. Keyin ular menga o'tkazib berishdi-da, mana shunaqa qog'oz berishdi men. Bu o'zini-o'zi band qilish, o'zini-o'zi band qilish to'g'risida, shu qaysi bir ko'ring qani shu 18 may kuni 2021-yil 18 may kuni meni qayta o'tkazib qo'yishdi. 18 mayda o'tgan ekansiz. Endi bilmayman. Hozir menga mana bu xatni kelishiga qaraganda 15-oktyabrgacha deb hisoblayapti-da. 2021-yil 15-oktyabr yil holatiga soliq deb kelganda menda. Qachonga?
15 oktyabr 2021 yil holatiga soliq deyilgan. Demak bu shungacha bo'lgan soliq 1 yillikni olyapti-da endi bu. 2020 yilni 2021 yil o'sha oktyabrgacha bo'lgan davrni olyapti. Oktyabrdan keyingi yilning oktyabrgacha olyapti-da bu 1 yillik daromadni. Shunaqa. A siz ro'yxatdan o'tgansiz 18 may 2021 yilda. Xo'p, endi qarang, Ruslan aka savol tug'iladi. Mana shu o'zini o'zi band qilib o'tsangiz, sizga mana shu daromad solig'i hisoblanmaydi, deyshganmidi? Ha, shunaqa. Hozir o'zini o'zi bu band qilib o'tgansiz, ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyat bo'ladi, to'g'rimi? Bu ham o'zini o'zi band qilish ro'yxatida bor, faoliyat turi ham. Unda sizga hozir bular aniq ayta olmadimmi? Qaysi sanaga chiqqan bu? O'zi bir narsaga aniqlik kiritilikdi, Ruslan aka, hozir oldin bunga o'tishdan oldin. Qarang, sizga savol. Siz mana shu 2020-21 yillarda boshqa bir daromad olmadingizmi? Yo'q. Misol uchun transport vositangiz borida 50 millionga oldingiz, 100 millionga sotdingiz yoki uyingiz borida 50 millionga oldingiz, 100 millionga sotdingiz, unaqa narsa bo'ldimi? Bo'lmadi. Yo'q. Bo'lmadi. Bu demak aniq mana shu ijtimoiy tarmoqdan kelgan daromadingiz bo'yicha, ha? Ha, shunaqa. Boshqa narsa yo'q bu yerda. Yo'q. To'g'rimi? Boshqa narsa yo'q. Soliqni talabnomasini beringiz, men buni elektronnisini ko'rdim. Hozir buni aslini o'zini ham ko'raylik. Так, bu yozyapti bu yerda, mana deklaratsiya uslubida hisoblangan soliqlar deyapti. Endi deklaratsiya tushunchasi keng. Misol uchun fuqaro ikkita ishda ishlashi mumkin. Qo'shimcha daromadga ega bo'lgan fuqarolar deklaratsiya topshirishi kerak. Endi bugungi kunda lekin u shart emas. Sababi har bir fuqarodan 12% soliq olinadi. U 10 ta ishda ishlasa ham, 1 ta ishda ishlasa ham, shuning uchun bu shart emas bo'lib qoldi. Lekin mana shu bir ijaraga bergan bo'lishingiz mumkin. Biron bir bino sizga tegishli bo'lgan bo'lsa yoki transport vositasi, u ham daromadga kiradi. Sizda unaqa narsa yo'q. Yo'q, menda umuman. Chunki soliq ham talabnomasida aniq yozmagandi buni. Sizni mana shu ijtimoiy tarmoqdan olgan daromadingiz yuzasidan kelib chiqdi bu deb yozmasdan, faqatgina mana bu deklaratsiya uslubida hisoblangan soliqlar deyapti. Demak, 32 million chiqyapti. To'g'rimi? Siz 2000 mana qarang Ruslan aka, 2016 yilda boshladingiz-a, dastlabki faoliyatingizni. Bu sizga hozir 2020 yildan boshladimi, 21 yildanmi? 2020 yilda bitta sherigimning kanali bor edi, o'shinga kelgandi. 2020 yil. 2019 uchun deb kelgandi. Bitta sherigimiz ukamiznikiga kelgan. U hozir kanali yopilib ketgan. Bu hozir ishlamaydi. O'shani nimasiga kelganida men o'shanda menga aytadida, shu Ruslan aka, agar siz ham ishlaydigan bo'lsangiz, o'zini o'zi band qilish ro'yxatidan o'tib qo'ying. Sizga ham borish mumkin agar ishlab yurgan bo'lsangiz dedi-da. Men o'shanda o'tib qo'yganman-da. O'tganman, lekin 2020 yil elektronli ilovadan o'tganim, menda xatolik ketgan, uni hisobatga olmadi-da, inobatga olmadi. Siz o'tmagansiz deb menga keyin bu yerda soliq idorasida o'zlari o'tkazib berishdi keyin. Men aytdim, men ilovadan o'tolmagan bo'lsam, xatolik bo'lgan bo'lsa, meni qaytadan o'tkazib beringlar dedim-da. O'zini o'zi band qilgan fuqaro soliqlardan ozod bo'lish haqida sizga soliqchilar aytdimi? Ha, aytdi. Aytdimi? Qaysi moddasida shunaqa bo'ladi deb aytdimi? Moddasini aytmadi-yu, o'zini o'zi band qilish, agar hech qayerda ishlamaydigan bo'lsangiz, o'zini o'zi band qilish ro'yxatida bo'lsangiz, aka dedi, sizga soliq chiqmaydi dedi. Endi bu narsadan ham xabarim keyin o'rganib chiqdim edi, men bu narsani eshitgandan keyin mana o'rganib chiqdim. Keyin o'tdingiz buni. Ha, bu narsadan. Endi qarang, 2016 yilda boshladingiz faoliyatni, to'g'rimi? 2016 yilda men oddiy telefondan boshladim, masalan, nimalarim yo'q edi, texnikalarim yo'q edi. Telefon bilan boshladim, telefonda montaj qilardim. Alo, akkaunt ochib buni rivojlantirishim boshlandi. 2016 yilda rivojlantirishim boshlandi. Shundan 2018 yilda monetizatsiyaga ulandi. Shungacha men xarajat qildim. Interneti bormi, buni boshqasi bormi, kompyuter bormi, texnikasi bormi, shuni olishga harakat qilib, mana to'ylarda yurdik, mana qo'shimcha daromad ishlaymiz deb to'ylarda yurdik, nima qildik, shulardan yig'inagan pulimga shu blogerlik sohasini, faoliyatimni rivojlantiraman deb shungacha 3 yil, 4 yil rasxod qildim-da shu narsaga.
3 yıl doğru. 2016 yılda daromad oldunuz mu? Yok. 17 yılda? Yok. Çıkmadı daromad olmadınız ha? Demek o paytda hali obunachilaringiz kam. Kam. Keyin promotorlar ham kam. Endi hozir bugungi kunda sizni ko'ryapmiz, auditoriyangiz juda ham keng. Bunga muvaffaqiyat tilaymiz. U yaxshi auditoriyangiz keng. Kontentlaringiz ham yaxshi. Men ko'rib chiqdim. Haqiqatan yangiliklarni tarqatyapsizlar. Qayerda nimadir xalq uchun kerakli, foydali ishlar qilinyapti. Buni xalq ham bahosini beryapti o'zi. Mana aytmoqchi bo'lganim, nimaga buni so'rayapman? Mana qarang, 16 yilda boshladingiz, 17 yil, 18 yil, 19 yilgacha sizga mana unaqa talabnoma kelmadi, to'g'ri? Yo'q. Siz balki daromad olgan bo'lishingiz mumkin, bir ozroq. Masalan, endi baribir promotoringiz kam bo'lsa ham chiqadi. O'sha bir oyiga 100 dollar chiqdimi, 50 dollar chiqdimi, baribir qancha bo'lsa ham daromad-da yo'q, to'g'rimi? Sent bilan ishlaganman lekin. Sent bilan. Sent bilan 1 yilda 120 dollar pul bo'lgan. 1 yilda. Shu 1 yilda 120 dollar bo'lsa ham, shunga ham daromad kelishi kerak. Men nimaga bu masalaga to'xtalyapman? Sababi endi men huquqshunosman, sizning xabaringiz bormi, yo'qmi? Bu soliq kodeksi yangi-da bu. Men o'sha o'zimni chiqishimda ham aytib o'tdim, shu soliq kodeksini mana shu qismiga o'shani kiritish kerak. Mana shu yerda sal ko'p narsalarni biz ozod qilibmiz-da, aynan o'sha blogerni ozod degan joyini kiritmoqmiz deb aytib o'tdim. Bu yangi soliq kodeksi, qarang. Yangi soliq kodeksi 368-moddasi bor-da. O'sha 368-moddasida jami daromadlar deyapti. Ya'ni sizni qayerdan olishingizdan qat'iy nazar jami daromad deyapti-da, o'shani birinchi qismida yozib o'tyapti. Mana O'zbekiston Respublikasidagi va uning tashqarisidagi manbalardan olingan daromadlardan soliq olinadi deyapti-da. Hozir sizni endi YouTube platformangiz bu asosan puli daromadi chetdan keladi. Amerika to'lab beradi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Amerikadan keladi. Hozir endi soliqchi qarayotgan bo'lishi kerak. Demak, fuqaro o'sha Amerikadan pul olyapti. Bu daromad solig'i to'lash kerak edi. To'g'rimi? Bu shuning uchun ham sizga mana endi 2020-21 yillarda kelib chiqyapti-da bu soliq kodeksidan. Men o'sha uchun soliqchilar bo'yicha kechaman taklifni ham bergan edim. Hozir sizga yana shuni aytib o'taman. Mana 369-moddasi bor soliq kodeksini o'qib chiqsangiz, bu yerda bir qancha turlar soliqdan ozod qilingan. Ya'ni qarasangiz, ichida masalan uchun chetdan olib keladigan mana shu tibbiyot, boshqa uskunalar yoki boshqa narsalar, kitob, boshqa narsalar ozod qilingan-da. Endi nima uchun shu blogerni ozod qilmasligimiz kerak biz? Men kecha chiqqanimda shu masala meni ko'proq o'ylantirib qo'ydi-da. Masalan uchun mana bloger bo'lib hozir aytyapsiz, birinchi maqsad o'zingizni ish bilan ta'minlash. Albatta. To'g'rimi? Lekin mana bu narsangiz soliqdan ozod bo'lishga biron bir vakolat bermasa kerak. Men huquqshunos fikrida, men o'zingiz band qilyapsiz. Bu hech bir narsa bermaydi. Bu kimlar o'tyapti bundan? Masalan, etikchi o'tiribdi ko'chada, sartarosh o'tiribdi. Ularda kassa apparati yo'q. Uni qancha pul topganligini hech kim bilmaydi. Etikchi kimdandir 10 ming olyapti, kimdandir 100 ming so'm olyapti, to'g'rimi? Shunaqa. Uniki ko'rinmaydi, sizniki ko'rinyapti. Shu. Siznikini qarasa, siz hozir o'sha kartangizga kelyaptimi pul yoki bankka kelyaptimi? Bankka kelyapti. Bankka kelyapti, mana qarang. U bankdan olyapti-da. Fuqaro bir yilda mana shu chetdan 1000 dollar pul oldi yoki 100 dollar pul oldi. O'shani bu endi 12% deb chiqaryapti. Bu noto'g'ri narsa bu. Buni men o'shaning uchun videomda ham aytgandim Ruslan aka. Mana shu blogerlarga ham qaratib aytaman shu gapimni. Blogerlar to'g'risi bekorchi narsalar bilan ko'proq qiziqib qolyapmiz biz. Qo'limizda turgan mana shu soliq kodeksidagi kerak bo'ladigan narsalar, ya'ni bu rivojlanishi eng asosiy dolzarb masalasi bu. Bugungi kunda blogerlar nima qildi bizni xalq uchun degan savol tug'iladi. Mana sizning fikringiz. Mana bloger bo'ldingiz, ko'rdingiz jamiyatni. Ya'ni bloger bu kelajakka, hayotga, ya'ni jamiyatga befarq bo'lmagan odam deb bilaman. Bu bloger bu. Shunaqa. Men ham sizning kanallaringizni ko'ryapman, siz ham kanalingizdan misol uchun o'sha xalq uchun kerakli bo'lgan narsa bo'lsa, o'shani yoritayapsiz. Mana bu narsa noto'g'ri yoki bu narsa to'g'ri. Xalq mana bu yerda bu narsa bor yoki mana buni xalqqa beringlar deyapsiz, to'g'rimi? Shunaqa. Bu yaxshi taraf. Endi ikkinchi yaxshi tarafi bor. Ya'ni daromadingiz shundan. Oilangiz tinch. Farzandlaringizga pul topib, shu orqali oilangizni boqyapsiz. To'g'rimi?
Endi qarang, agar siz ishsiz qolganingizda nima bo'lardi? İşsiz qolganda mana ish paytgacha ish topib bergan bo'lardim. Endi aytdim-ku, 2004-yil oliy ma'lumot bilan Urganch davlat universiteti pedagogika fakulteti muzika bo'limini bitkazdik. Bu yoqdan ish so'radik, ish topilmadi, majbur bo'ldik de mana. Hozir agar shu kasbim bo'lmaganda hozir men bir joyga talab qo'yib, ish so'rab yoki ertaga bir kam ta'minlangan oila bo'lib bir nimaga tusharmidik? Xudo saqlasin. Davlat sizga nafaqa to'lab o'tirish kerak. Nafaqa to'lash kerak. To'g'rimi? O'sha misol uchun bolalaringizga, o'zingizga siz endi stajjani qilib turish kerak-da davlat. Endi bu bir tarafi, yana ikkinchi tarafi bor, masalan, yaxshi tarafi-da. Hozir siz o'zingiz mana o'qidingiz davlatda, to'g'rimi? Oliy ma'lumotli bo'ldingiz. Siz o'rningizni kimgadir berdingiz, shu fuqaro sizning o'rningizga borib ishlab yuribdi. Chunki biz bir yilda nechta student agar ish o'qishni tugatib ishlash kerak bo'ladigan bo'lsa, biz ularni hammasiga ham ish topib bera olmaymiz-da. Qarang, siz o'zingizga yo'nalish tanladingiz, davlatga ham yukingizni tashlamadingiz, o'zingiz yo'nalishingizni topib oldingiz-da, daromadga ega bo'ldingiz. To'g'rimi? Shunaqa. Bu daromadga men fikrim bo'yicha, lekin unga daromad solig'i solinmasligi kerak. Bu hali sizga kelishi boshladi, yangi kodeks bo'yicha, men o'ylaymanki, kelajakda bu hali ko'pchilikka keladi. Hali hech kim e'tibor bermayapti. Bir xil blogerlarimiz ham yuribdi boshqa qiziqishlar bilan. Endi balki ularga ham yuridik tushunchasi yo'qdir bu narsa bo'yicha. Soliqchining yoniga borsa ham bu nimadan kelib chiqdi desa, soliqchi ham aytmayotgandir. Mana bunaqa narsa bor kodeksda deb. Aslida biz mana blogerlar ham prezidentga yordamchimiz deymiz. Albatta. Aslini olib qaraganda. Mana shu kodekslarni nima uchun qonunlar o'zgaradi, qarang? Ya'ni jamiyatga to'g'ri kelmay qoladi. Nima uchun yangi qarorlar qabul qilinadi? Ya'ni rivojlanish uchun. Agar shu kodeksi ichida qayerdadir bir xato ketgan bo'lsa, biz uni aytishimiz kerak. Davlat bunga o'zgarish kiritib berish kerak. To'g'ri emasmi? Albatta. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Mana shu narsa mana sizga hozir 32 million so'm sizga to'latsa, hozir siz buni to'lasangiz, ertaga kelgusida faoliyatingiz nima bo'ladi? Qanaqa qaraysiz bu narsaga? Endi bizani topayotgan daromadimizni nimaga yo'naltirayotganimiz bu sirda bu aslida. Oilamizga hammasini ham ishlatmaysiz. Chunki bitta o'zingiz ishlamaysiz baribir. Shaxsiy o'zimga ochgan bilan masalan charchaysizda montaj qilishni charchaysiz. Bir insonga iltimos qilasiz. Iltimosga mana shuni montaj qilib bergin. Bir so'm pul berish kerak. Yoki bo'lmasa birikta yordam so'raydigan odamlar bo'ladi. Kam ta'minlanganlar. Endi bu barcha blogerlar, men 90% blogerlar faqat o'zi uchun ishlamayapti shular ham. Ijtimoiy yordamga muhtoj oilalar bor. Ularga qo'lingizdan kelgancha yordam berishga harakat qilasiz. Shu topib turmang-ku, mana shu daromadimdan bir ehson qilay deysiz. Yoki davlatga chiqib, mana shu oila kam ta'minlangan ekan, pul beringlar demaysiz-ku. Shunaqalari paydo bo'lib qoladi. O'zing yordam bering deb qoladi. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarga chiqib, mana shu ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borib, o'zimga ko'p narsalarni o'rganib olganman. Ayniqsa birinchi ilm, masalan, o'zingizga kerak narsani olasiz-da, ko'p yaxshi insonlarni ko'rib, o'zingizga misol qilasiz-da, keyin shu narsani mana shu insonlarga o'xshab bir insonga yordam bersam degan fikr tug'iladi bu. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda o'zingizni yaxshi olib borayotgan faoliyatingiz bo'lsa, mana bloger sohasi bo'yicha aytaman-ku, 90% blogerlar davlat uchun ishlayapti. To'g'ri. Davlat uchun ishlayapti. Ko'p narsalarni ochib beryapti. Men o'sha chiqishimda ham aytganman. Blogerlarning 90% mahalla-mahalla yuriydi, kerak bo'lsa uyma-uy yuriydi, hol-ahvolini so'raydi. Kamchiligi qancha muammo bo'lsa, buni yoritishga harakat qilyapti. Menimcha blogerlar davlatga zarar berayotgani yo'q. Ko'p mana o'zingiz ham shu ish bo'yicha faoliyat olib boryapsiz-ku, chiqishlaringizni kuzatib boryapmiz. Yaxshi, xalqning muammosi bilan, xalqning dardi bilan yuribsiz. Lekin davlatdan siz, menimcha, bu olib borayotgan nimangiz uchun siz oylik olmasangiz kerak.
Yok. Bizden yani asosiy maksadımız aslında özü şu cemiyeti teşkil kılışından maksadım şu bir köprak devletke, cemiyetke faydamız değilse şu hayatke kildin mi her bir insan bir bejizge yaşabildik gitmezlik gerek. Elbette. Misal için dehkan darak değilse ertege şunun meyvesini, şu farzantları, nevereleri yiydi. Eğer biz nimadır yaxşı iş kılıp gitsek ertaga shuni mahsuli bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Buni Allohdan keladigan savobi boshqacha. Qarang, bir narsaga Arslon aka. Mana 369-modda bor-ku. 369-moddada xodimlarni ish joyiga olib borish va olib qaytish bo'yicha xarajatlari bu jami daromadga kiritilmaydigan daromadlar deyapti-ku. Men nima demoqchiman bu bilan? Bloger özünü faaliyetini olup barış için bir joyga özünü transport vasitası da boradı. Doğru. Hmm. Siz şu daromadni topish için hayırlı gedir borgandırsız. Yoki bo'lmasa özünüzde, üskünenizde, kamera özünüzdeki, pul özünüzdeki, doğru mu? Bunun içindeki mehnat özünüzdeki de. Hmm. Siz şundan daromad topyapsız. Lekin sizge 12% daromad solig'i kelyapti. Lekin bu yerda mana xodimlarni ish joyiga olib borishni ozod qilib qo'ydi-ku. Nimaga endi biz buni ozod qilmasligimiz kerak? Hmm. Savol tug'iladi. Yoki yana bir qismiga o'tamiz. Xodimga xizmat vazifalarini bajarish uchun zarur bo'lgan maxsus kiyim-bosh, maxsus poyafzal sotib olib berganda ham bu ham daromad solig'idan ozod. Soliq kodeksining 369-moddasidan. Siz shu faoliyatingizni olib borish uchun hech kim sizga kiyim bermadi, boshqa bermadi. O'zingiz bordingiz, o'zingizni narsangizdan foydalandingiz, to'g'rimi? Shuning uchun men buni noto'g'ri deb chiqqanim, bu narsani xalq ham bunga o'zini bahosini beradi. Sababi daromad solig'ini qachon to'lash kerak va kim to'lash kerak degan asosiy savol turibdi bu yerda. Daromad solig'ini asosan fuqaro O'zbekiston Respublikasida yashayotgan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasida resurslardan foydalanib, ya'ni resurs deganda keng qaraymiz. Misol uchun O'zbekiston Respublikasida faoliyat yuritayotgan qaysidir subyektda ishlasa, tadbirkor bo'ladimi yoki davlat korxonasi bo'ladimi? Yoki bo'lmasa, O'zbekiston Respublikasida chiqayotgan suvni sotib undan daromad ko'rsa, yoki O'zbekiston Respublikasida yetishtirilayotgan mahsulotni undan bunga sotishda yoki bo'lmasa boshqa maqsadda foydalanishda daromad ko'radigan bo'lsa, u odam daromad solig'i to'lasa buni biz tushunamiz. Lekin o'zini asbob uskunalari, o'zini mehnati, o'zini mablag'ini evaziga chetdan daromad olib kelsa O'zbekistonga, yana bu odam daromad solig'i to'lasa, bu noto'g'ri narsa bu. Bu rivojlanish bo'lmaydi bundan. Albatta. Bu masala prezidentimizga yetib bormagan, hali bu muammo bo'lmagan-da bu. Bu ko'tarilmagan. Bu kelajakda muammo bo'ladi bu baribir. Ertaga shu siz bilan bizning chiqishimiz, boshqa blogerlar ham shu masalaga duch kelgandan keyin, ha, haqiqatan to'g'ri ekan deydi. Buni oddiy eshitgan odam ham to'g'ri ekan dedi. Sababi aytmoqchiman, biz qanchalik ko'chadan pulni olib kelsak O'zbekistonga, ana o'shanda biz rivojlanamiz. Albatta. Qarang, siz bugun daromadingiz ortsa, siz boy fuqaro bo'lasiz. Ertaga nima qilasiz? Ertaga o'sha pulingizni mashina sotib olasiz. Qo'shilgan qiymat solig'ini to'lab beryapsiz. Mashinangizga benzin qo'yasiz, mashinangiz bo'lsa aksiz solig'i ham to'laysiz, qo'shilgan qiymat solig'i ham, boshqa solig'i ham to'lab beryapsiz, to'g'rimi? Hmm. Yana daromadingiz ortsa, siz bir tadbirkorchilik qilasiz. Ishchi o'rin ochasiz, aylanma mablag' hisobiga to'laysiz soliqlarni, u yerga siz xodimlarni rasmiylashtirasiz, ularga daromad solig'ini to'lab berasiz, ko'ryapsizmi? Biz qanchalik boy qilsak fuqarolarimizni, shunchalik davlat ham boy bo'lar ekan. Agar biz hozirdan blogerlar mana YouTube'dan 100 dollar olibdi, 1000 dollar olibdi, biz ularga soliq solsak nima bo'ladi? Qo'pol qilib aytganda nima bo'ladi? Qo'pol qilib aytganda o'sha bloger O'zbekistondagi oladigan pulini O'zbekistonga kiritmaydi. Kiritmaydi. To'g'rimi? Ha. Mana sizda ham fikr uyg'ongan bo'lishi kerak. Shu fikr uyg'ondi, chunki ko'p blogerlarga telefon qilib so'ragan paytimda mana shunaqa sizlarga ham kelyaptimi shunaqa maktub desam, yo'q aka bizga kelmaydi dedi. Nimaga kelmaydi desam, biz uni Rossiya orqali oladigan yo'llarni qilganmiz dedi. Hmm. Rossiya orqali masalan.
qo'shni davlatlar orqali keladigan yo'lni qurganmiz. Undan hech qanaqa solg'am tutilmaydi, hech qanaqa daromad nimasi ham yo'q dedi. Zarari ham yo'q, bizni qo'limizga keladi dedi. Demak, Rossiya olmaydi. Yo'q, olmaydi. Blogerlardan o'sha soliqni olmaydi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchimanda, agar men shu kanalimni endi YouTube platformasida partnyorlar bor. Partnyorlar, ya'ni kanalni himoyalovchi kompaniyalarda kanalingizni himoyalovchi. Masalan, O'zbekistonda mayli, men to'layman agar shunaqa bizada ham shunaqa kompaniyalar bo'lsa, men to'layman 12% emas, 15%, 20% ham to'layman. Meni kanalimni rasmiylashtirib, shuni himoya qilsalar, ertaga uni o'chib ketmasligini menga kafolat bersalar, men roziman shunga. Lekin men ertaga kanalim yopilib ketsa-yu, men ertaga qanday kun ko'raman masalan? Yoki men kimga murojaat qilaman? Kafolat yo'q, kafolat yo'q. Lekin kelgan pulinga soliq so'rasa bo'ladi. Ya'ni siz u yerda hozir 5 yillik mehnatingiz yotibdi. 5 yillik mehnatim yotibdi. Yana o'sha Rossiyada masalan partnyorlar bor. MediaCoop bor, Air bor, Yolo bor, boshqa Mediasetlar ko'p partnyor keladi, partnyorlar. Bular sizni kanalingizni himoyalaydi, sizni kanalingizni rasmiylashtiradi. Hech qachon masalan o'chib ketmaydi u kanal. Doim sizni himoya qiladi, pulingizni ham, boshqasini ham. Lekin solig'ini oladi. Ularda naborot qancha ko'p pul topsangiz, solig'ini oz oladi. Ya'ni u sizni rivojlantirishingizni o'ylaydi. Qancha daromad ko'p olsangiz, ular solig'ini kamaytirishadi. Lekin umrbod sizni kanalingizni himoyalaydi. Lekin O'zbekistonda menga soliq solindimi, meni ta'minlab bersin. O'zbekiston bilan haqiqatdan ham YouTube bilan saqlashingiz yo'q. Men bu masalani Avuka bilan uchrashgan paytimda ham aytgan edim shu masalani. Biz YouTube bilan bir shartnoma qilaylik, ikki o'rtada hamkorlik shartnomasi qilish kerak. Chunki O'zbekistonni ichida, misol uchun o'zini platformasida O'zbekistondagi reklama boshqa narsalarni joylayapti. Ertaga agar shu kanal birdaniga yopilib qoladigan bo'lsa, O'zbekiston aralasha olmay qoladi. Aralashmaydi. Sababi u bilan saqlashingiz yo'q o'rtada. Yopib qo'yaveradi, to'g'rimi? Hozir O'zbekistonni polnosti mana shu YouTube'ni bloklab qo'ysa, bilingki, blogerlar bugungi kunda kam emas. Blogerlar ko'p. Ular ko'pchilik odamga ham yordam beryapti, ham oilasini boqyapti. Oilasini boqyapti shunaqa. U o'zini yurishini, o'zini polnosti o'sha hayotini ham, ishini ham shu YouTube kanaliga, o'shani o'zini blogerligiga bag'ishlab qo'ygan. U to'xtab qolsa, xuddiki bir jamiyat bankrot bo'lib tugab ketdi degandek gap. Siz aytayotgan gapingizda jon bor, masalan uchun bular bizni himoyaga olmasdan turib, yana o'zing topgan narsangga pul talab qilishi biladi. To'g'ri, soliq avval siz shu tomonlarni qarashingiz kerak, soliq. Siz avval unga garantiya berib qo'ysangiz edi. Shu garantiya. Ertaga sani kanaling agar mana shunaqa bo'lsa, yopilib qolsa, biz Amerika bilan gaplashib, o'sha seni himoya qilamiz. Yoki senga qanaqadir o'sha hackerski bir napadeniyalar bo'lsa, biz bu yerdan turib o'shani to'g'rilab beramiz desa, unda boshqa gap edi. Hozir siz o'zingiz bilan o'zingiz tushib chiqib, pastda balanti ham o'zingiz uchun o'zingiz kurashib yotibsiz. Bunaqa holatda bergisi kelmaydi hech kimga, to'g'ri? U berish ham noo'rin narsa. Endi mana shu ish faoliyatim boshlagan paytimda bilasiz 2016-2017 bu megabayt sotib olish o'ta qimmat edi. Megabayt internet, internet megabaytni sotib olish qimmat. Endi buni hozir qanchaligini aytmayman. Oyma-oy bu narsaga bu darajaga yetgancha meni ketgan xarajatim, mehnatim bu hamma blogerni boshidan o'tgan narsa bu. To internet men shu yil yaxshi bo'ldi masalan. Shu yil ana prezidentimiz chiqishlari bilan, prezidentimiz qarorlari bilan Xudoga shukr, hozir xalqning orasiga internet yetib oldi, hammasi yaxshi hozir. Lekin o'sha paytlar qancha qiynalganmiz shu darajaga yetib kelgancha. Yana 2018-yil qo'shni qishloqdan 3,5 kilometrdan bitta o'zim uchun sim tortirib kelganman internet. 3,5 kilometrdan sim tortirib kelgan uyimga. O'zingiz pulingizga. O'zimning pulimga, shaxsiy o'zim pulimga tortirib kelgan mana shu narsani nima qilaman. Yana optik tola emas. Bitta 200 megabaytni yuklaydigan bo'lsangiz, 1 soat vaqtni oladi. 1 soatda o'tirardik mana shuna qilibdi. Xudoga shukr. Sekin ishlaydi. Prezidentimizning sayloviga bir kun qolgan paytda
qışlağımız ge 23-ci çisla günü, 23-ci oktyabr günü optika partı yetkazıp geldi. O da qəşkür uşa optika ki yerine ge ana munga mağaza tolabdımız. En kəmi mən 100 min son her ayge tolab ki gəlmə. En kəmi. Her ay şu internet üçün 100 min tolab gəlmə. 20 milyon son ge kompüter olgəlmə. 5800 dolar ge kameralarım, texnikalarım olgəlmə. Qarayın, uşa tınmatin yığınap gelip alıp şunç yıl mehnat kılıp indi bir rahatını kuramam degen de bana sağlıkla tartıştı. Bu indi ben bu narsanı adaletten de böylemeyim ben de. Elbette o ben körü bizim hem doğrusu 32 milyon eğer bir blogerge 32 milyon kese ülkeye kengisige kese ondan kengine başka blogerge kese ben de yine bir koşumca bir ayıp etmekçiyim. Ben Kün Zaman kanalı, fakat Kün Zaman kanalını yürütmeyeyim ben. Ben de aldığım kanalla bugün tamamını ruvarjan turgençe, örgen gününce YouTube platformasını, konu kaydalarını örgen gününce kança kanallarım yok olup git ki. Bu harcadılarım nasıl. Hazırda 5 tek kanalı faaliyet yürütme. Bunların içinde uzun şahsi, numan sakan boyca. Ki ayolum var, avukat tamamla pişirdi. Bu tamamla çünkü prasmotor buluş için, bundan daramat oluşum için hazırça bundan daramadım yok. Lakin hani iki yıldan beri bunu hem ruvarjantırış ki hareket kılıyorum ben. Lakin o şey hem haracat da bitti. 4 kilo, 5 kilo göç alasız. Peki kat taraf tamam pişiriş için. Fakat YouTube için. O şey o YouTube için pişirken avukatını ki bizi iki gün yiyemiz ailemiz buna. Mesela da, lakin o şeyden prasmotor kılamadık, haracat kılarsız. Kançadan, kança haracat buladı. Ya ki o okşamaya kalsa, o şey zararlıge getirdi tamamıyız. YouTube var, o şey tamam kanalım var ki, aşuraları çıkaramam. Yaratamam onu, aranjopke kıldıramam, onu klip kıldıramam. En kami 20 milyonge klip kıldıramam mesela da, 20 milyonge. Uyan uşundan kirligen daramadı. O şey 5 de kanalımdan bitti, shortke kelip uşadı. Azı bu adı korup durgan fuqaralar mesela YouTube muhlisleri bitti kanaldan şu çapul taparken diye oylaşmasın. Çünkü ben bitti özüm ayalım bilen gerek olsa hemen kanalıge keçe gündüz uklamaz deşliyim ben. Keçe gündüz onge haracat kılamaz, montaj kılama, oturup ayalım bilen sen bunu kıl, sen onu kıl diye oturamam mesela da o asan emez. Uklamayken küllerim bu. Şimdi küller oldu, ona betap bok kaldı, ciger serozu bok kaldı. Pul yetkazolmayan. Uxlamasdan şunu osha prosmotr qilamadi, o'shani pulidan men onam davolataman deb endi bu narsa boshiga tushgan odam biladi buni kunlar. Endi hech kimga ravo ko'rmaymiz. Shu kunlardan ham boshimga o'tirib kelyapman. Hozirgacha onam astma bronxit o'zi azali, hozir yaqinda endi jigar sirrozi bo'ldi. Buliga ketyapti xarajat. Buni qayerdan kelyapti? Men davlatdan yardım soramadım lakin şüphe et geçe. Devlet idaralar gibi vardır. Ben onam keser, ben hiç kardeş demeyim ben. Otamam hiç kardeş demeydi. Uzun yalnız oğlum ben. Bana yardım verinle, ben kayır gibi varım deyip var mı gelmem şuna sen? Uzun sanatkarıma koy şu obroydan düşmeyi. Sanatkarım köçeye çıktı. Devletten pusur etti deyip ayetmezsin deyip. Şu keçe gündüz YouTube'da işle gelmem. İşte ben tarımağlardan şu Timmatin yığınap. Şimdi közge korunup kaptım şimdi. Şu işleyen pullarım çünkü sağlık geldi. Ben bunu çıda almadım. 2-3 merta bu ardım burada düşünüşmedi. Eğer düşünmeydiğim olsa Özbekistan Respublikası rahbarı Kudbiyev Şirzat'a müracaat bilen çıkan ben. Bu narsaya aydınlık kere çıkarak Komşilik Palatası bu narsaların organ çıkışlarını ben iltimas kılgen ben. Yazma ravishda chiqdingiz mi? Yo'q, yozma ravishda emas. Men video murojaat bilan chiqdim. Biz endi chiqamiz yozma ravishda. Men o'zim jamiyatim nomidan chiqaman. Bu bo'yicha tushuntirishlarimni ham, takliflarimni ham ketib chiqaman. Uni chiqish kerak yozma ravishda. Hozir men shu asos bo'layotgan ham 368-modda bo'lyapti. Hozir bu holatga. Endi ko'p-da bunaqa narsalar. Qachonki biz uni ochsak, yoritsak, tahlil qilib bersak, haqiqatan bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Yoki biz bugungi kunda blogerlarni daromad solig'iga tortsak, kelajak nima bo'ladi?
gelecekte biz bloggerleri nima qilamiz? Sharoit yaratib bera olamizmi ularga? Yo bo'lmasa ularni biz daromad to'laysan ekan deb, ya'ni ularni faoliyatiga sal to'sqinlik qilib qo'yamiz. Hozir bu ham bir sizning faoliyatingizga o'sha 32 million so'm olsa, sizni endi 1 yillikni hisobladimi, 2 yillikni hisobladimi? Bu yerda aniq ma'lumot yo'q. Soliqni ham balki 2 yilni olgandir sizga o'sha soliq kodeksi chiqqandan buyog'iga. Endi siz 2 yil ichida o'sha pulni nimalarga ishlatding degan savolga bir soliqchi bir o'tirib o'ylanishi kerak. Etibda bu fuqaro o'sha onasini davolatibdi, davlatdan order oldim, olmadi. O'zini puliga davolatdi, to'g'rimi? Agar puli bo'lmaganda nima bo'lardi? A biz konstitutsiyada yozib qo'yibmizki, har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bepul tibbiy yordam olish huquqiga ega deb, to'g'rimi? Sizning imkoniyatingiz bor edi, istaysizda pulingiz bor. Ekoy mani pulim borki Alloh berdi menga o'sha pulni dedingiz deb o'zingiz davolatdingiz, to'g'rimi? Shunaqa. Endi qarang. Mehnat sharoitlari noqulay bo'lgan ishlarda band bo'lgan xodimlardan qonunchilikda belgilangan tartibda sud, davolash, profilaktika, oziq-ovqat, gazlangan sho'r suv, shaxsiy himoya va gigiyena vositalari bilan ta'minlashda bo'yicha xarajatlar ham daromad solig'idan ozod bo'lar ekan-da. Hozirgi biz aytayotgan gaplarimiz ham shunga kiradi. Aslida olib qarasak, to'g'rimi? Siz ham uni oldiga chiqarib tashlashingiz mumkin. Mana qara, men bu pullarni qayerga ishlatdim? Nimalarga ishlatdim? Lekin kim menga yordam berdi? To'g'ri, men shu O'zbekistonda yashayman. Lekin O'zbekistonda yashayotgan bo'lsam, davlatga qaysi yo'nalishdadir foydam tegyapti. Oddiy misol, sizni shu o'zingizning tumaningizda magazinga kirib 100 ming so'mga xarajat qilsangiz, sizdan davlat 15 ming so'm soliq olyapti, qarang. Xo'sh, endi siz o'sha xarajat qilmasangiz nima bo'lardi? Deylik, siz bugungi kunda Rossiyada yuribsiz. Qo'yman, bo'lmadi, ishim topa olmadim bu yerda. Blogerlik qildim, mendan mana shuncha daromad soliq chiqardi dedingiz-da, Rossiyaga ketib qoldingiz. Siz Rossiyani boyitasiz. Albatta, mana shunaqa. Sababi Rossiyada daromad topasiz, Rossiyada yeysiz. Rossiyada ishlab chiqarish ko'payadi. Ovqat yeysiz, bitta por soni oshadi. Non sotib olasiz, nonxonada ishchilar soni oshadi. To'g'rimi? Siz bu yerda olsangiz, demak bizlar rivojlanish bo'ladi. Shuni menimcha soliqchilarimiz ham muhtaram prezidentimizga yetkazib olmasa kerak edi shu gaplar. Siz bilan bizning vazifamiz shu narsalarni yetkazish. Uni chiroyli qilib davlatimiz rahbariga yetkazib bersak, bilasizki, mana davlatimiz rahbarini mana chiqishlarida ham ko'ramiz. Mana shu ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoq faollari men himoyamda deydilar. Ha, shunaqa deydi. Chunki haqiqatdan ko'rib kelyapti. Shu ijtimoiy tarmoqlarda chiqayotgan holat, ya'ni joylarda ishlamasdan faqat o'zini o'ylab yurgan mansabdorlarni yuzini ochib beryapti. Ya'ni biz borib so'rayapmiz deb undan, nimaga sen ishlamayapsan? Sanda shuncha sharoit bo'lsa, davlat mashina berib qo'yibdi senga. Davlat senga yaxshi oylik berib qo'yibdi. Endi bu fuqaroga sen yordam beraqir deyapmiz. To'g'rimi? Biz foydamiz tegsa tegyapti blogerlarga, lekin zararini men ko'rmadim. Men har doim aytarman, shu yig'ilishlarda ham aytib kelaman, shu blogerlarni nima uchun yaxshi ko'raman. Sababi u befarq bo'lmagan fuqaro. Shunaqa. To'g'ri, endi fuqarolar hozir 1-2 ko'p emas, 100 dan 1 odam yozishi mumkin. Fikr bildirishi mumkin. Xalq ichida bor unaqa odamlar ham fikr bildiradigan, u bloger ham soliq to'lasin deydi, qarang. Lekin o'zi shu odamni umrida birovga yordam bermagan odam bo'ladi. Shuning uchun yurtdoshlar mana shu fikrni bildirishda ham, lekin ko'pchilik yozibdi, kommentariyalarni o'qigan bo'lsangiz, haqiqatdan to'g'ri, uni soliqqa tortilishi noto'g'ri narsa deb yozibdi. Buni kengroq muhokama qilish kerak. Bizning faoliyat olib borishimiz, blogerlar faoliyat olib borishi ijtimoiy tarmoqlarda как migrant ikkalasi birda migrantlarni ko'radigan kuni bilan ikkalasi birda bir xil, to'g'ri. Bir xil. Bularni hayot kechirishi, bularni izlanishi bir xil. Migrantlar ham ertaga qayerdan ish chiqarkan deb o'tiradi. Yoki ertaga kunim qanaqa o'tar ekan, yoki ertaga qanaqa qilib pul topar ekanman deydi. Xuddi blogerlar ham shunaqada, ertaga qaysi mavzuni ko'tarsam ekan, yoki qanaqa mavzu bilan xalqqa bir yangilik yetkazsam, masalan biz yangilik chiqaramiz, bugungi ma'lumotni vaqtida yetkazishga harakat qilamiz. Yoki taom pishirib
YouTube'ga qo'yadigan bo'lsam, bugun qanaqa taom pishirsam ekan deb o'ylanasiz-da. Bugun qanaqa taom pishirsam xalq ko'radi. Qanchalik rasxod ketar ekan bunga? Shuni ozroq rasxod qilsam, qitta foyda qolarmagan deysiz yoki ko'proq rasxod qilsam, yaxshi prosmotr bo'larmagan deysiz-da. Endi YouTube'da shunaqa narsa bor. Qancha ko'p rasxodli taomlar bo'lsa, yaxshi prosmotr bo'ladi-da. Shunga tavakkal yondashasiz. Tavakkal u bo'ladimi, bo'lmaydimi, u xudo biladi. Bo'lmasa bugun kuydingiz. Xarajat. Xarajat kuydi. Bunaqalar ko'p bo'lgan bizda. Xarajatlar kuyib ketadi. Bir ikkita povarlar tutasiz, povarlarga berasiz, iltimos aka, shuni syomkangizni yoki taomingizni tushirib olsak. Mana qo'lingiz deb borib taomini tushirasiz, video qilay, syomka qilay, chiqaray deb ularga berasiz. Endi bu yerda hamma narsani, hamma sirni aytaman desiz, qak bo'tdi. Bunga yaxshilik qilganingiz ham aytaversak, bunday ish qilganimizni aytaversak ham bu minnatdek bo'lib ketadi-da. Bir joyi bor. Mana shu endi kimgadir pul berasiz baribir. Hech bo'lmaganda shu kamerani ushlab tur. Albatta. Ya bo'lmasa mana shu mani kompyuterda o'tirib bir mana shu ishimga yordam berdim, pul berasiz. To'g'rimi? To'g'ri, endi uni misol uchun jamiyat yo'q sizda. Lekin o'sha pulni kisangizdan berasiz. O'sha pulni qayerdan berasiz? Kisangizdan berasiz. Yo'q, mana shu pulni mana YouTube'dan olgan daromadingizdan berasiz. Shu. Endi meni qiziqtirgan joyi, siz shu odamga pul berdingiz-ku. O'sha 1 yil davomida, misol uchun aytaylik, 1000 dollar oldingiz, misol uchun desak, 100 dollarini yoki 500 dollarini, 300 dollarini kimgadir sarf xarajat qildingiz. Siz shu odamga yordam berdingiz, u ham oilasida qora qozoni qaynadi. Lekin endi siz shu odamga bergan pulingiz uchun ham siz daromad solig'i to'lab beryapsiz, qara. Shu. Ha, bir fuqaroga yordam beryapsiz, unga pul beryapsiz. Lekin o'sha soliqni unisi bilan ishi yo'q. To'xta, barakat topkir, bu olgan pulini qayerlarga ishlatgan ekamiz? Faqat o'zi olib turib, seyfiga olib borib qo'ymagandir axir shuni, to'g'rimi? Endi shuncha pul, endi shuncha nima qilmayman-u, endi Xudoga shukr deysiz-da, buni ham bir ehsoni bo'lishi kerak-da, har bir topgan pulimizni bir o'ziga yarasha bir ehsoni bo'lishi kerak deysiz. Men aytdim, minnat bo'lsa ham aytish kerak. Aytish kerak bo'lgan joy bo'lib qoladi-da. Chunki biz shu yoq nimaga kelib qolgandan keyin buni aytishga majburmiz. Endi men o'sha bir insonga 1 million so'm pul, ama senga xayra, men shu topgan pulimdan bir ehson deb berib kelsangizda, bugun men soliqqa tortilsam, men uni uyiga bor, senga xayra qilgandim. Meni bugun soliqqa tortyapti, olib kel pulni deb olamaysiz-ku. Olamaysiz. Yoki bergan odamingizdan ham siz menga o'sha bergan pulning 12%ini qaytarib ber menga deya olmaysiz-ku. Ha, 12%ini ber. Yoki o'sha paytda adashgan ekanman, meni bugun soliqqa tortib qo'yishdi deymiz-ku. Yoki birontasiga aytganingizdek, kamera ma'lum unaqalar ko'p bo'lgan. Unaqa misol internetga 100 ming so'm to'layapsiz, o'shani ham pulidan qaytarib ber, solig'i chiqdi buni demaysiz-ku, to'g'ri? Ha, ana bo'lmaydi. Shunaqa bo'lib qolsa qanday bo'ladi? Endi bu adolatdan emas-da, baribir. Har bir narsani o'lchash kerak, o'rganish kerak, ko'rib chiqish kerak. Bu blogerlik sohasida yurgan insonlarni bir yaxshilab o'rganish kerak. Misol uchun men sizga agar men soliqchiman, davlatman deylik-da, siz blogersiz desak, men sizdan talab qilishim mumkin edi qachonki. Mana Ruslan keling, men sizga mana shu faoliyatni beraman, mana shug'ullanasiz degan, mana shu foiz to'laysiz deb boshida sizni o'sha yo'nalish berib, har bir narsangizda yordam berib, sizga bir imtiyozlarni qo'llab yoki kreditda boshqasida qilib turib, keyin talab qilsa, u bir o'rinlaydi-da. Hozir endi misol uchun siz shuncha mehnat qilib shu pulni topsangiz-u, bu yoqda keyin oxirida bir sherik chiqsa-da, og'ayni, bizga mana shu pul to'lashing kerak deb, siz keyin siz boshingizni ushlab qolasiz. Oy bo'ling, men o'zimda bormi shu pul mani? Buni o'ylamayapti, men uni qancha pulini qayerlarga rasxod qildim, qancha pul uni reklamaga ketdi uni. Misol uchun siz ham o'zingizni o'sha kanalingiz bugungi kunda 600 ming obunachingiz bor, 600 ming. 520 ming. 600 ga qarab ketdi, 600 mingga yaqin obunachingiz bo'lsa, shu 600 mingga borguncha endi men bilaman azob. Ha, shunaqa. U qancha siz kimlardandir, misol uchun reklamangizni mana shu kanalimni reklama qil deb qancha pul to'laysiz, to'g'rimi? To'laysiz. Ularni hech kim hisob-kitob qilmaydi. Sizni qilgan xarajatlaringiz. Yoki hali aytayotganingizdek, uni rivojlantirish uchun qancha sarf xarajat, qancha narsa.
bir kamerangizni olgan paytda 5000 dollar misol uchun bir kamerada bizda ham mana jihozlar bor. Necha million so'm sarflab qo'yibmiz shunga-da. Lekin biz aytmaymiz, "Ey, bu falon million so'm pul turadi. Hozir sizni borib turib misol uchun o'sha joyingizga chiqib biz buni ishlata olmaymiz" deb aytmaymiz biz. O'sha loyga bo'lsa ham, changa bo'lsa ham kirib ketaveramiz, o'ylamaymiz. Maqsad muammoni hal qilish. Maqsad shu bir masala yordam berish degan. Migrantlar haqida to'xtalganingizda bir narsa meni esimga keldi-da, shu oldin prezident saylovidan oldin shunaqa ijtimoiy tarmoqlarda ko'p gap-so'z tarqalib ketdi. Qani blogerlar asosan bu masalani ham tarqatasizlarmi-ekan, ko'ramiz. Bu ham dolzarb masala. Hali to'g'ri aytdingiz, bloger ham migrantni biri. U ham o'sha o'ziga daromad topaman deb o'zini o'tga uryapti, suvga uryapti. Endi migrantni ahvolini tushunsa bo'ladi. U bechora Rossiyada o'tiribdi-da. Misol uchun issiqda yotibdimi, sovuqda yotibdimi, hech kimning ishi yo'q, lekin bu yoqda chiqsa-da bitta deputat shu migrantlardan soliq olishimiz kerak desa. Ularni so'kib, haqorat qilib gapirganlarida men bir video chiqish qildim, iltimos shu so'kmanglar. Ya'ni biz o'zbek xalqi, musulmonmiz, butun dunyoga o'zimizni sharmanda qilmaylik. Haqoratli so'zlar ishlatmaylik deb men ham bir chiqish qildim o'shanda-da. Ularni jahli chiqqanini men endi tushunyapman, sizni misolingizda tushunyapman-da. Siz ham oxirida mana shu yillik yakuni bo'yicha oilam bilan bir yangi yilni bir yaxshi o'tirarman, bir daromad topsak, yaxshi dasturxon qilarman desa, bu yerdan 32 million bizga to'lab qo'y desa, bu yomon ta'sir qiladi. Yomon ta'sir qiladi. Juda ham yomon ta'sir qiladi. Men shuni turibman sizni chiqishingizdan men sezdim uni. O'shaning uchun men sizni chiqishingizni ko'rdim deb men aytdim, haqiqatdan to'g'ri gapni aytyapti. Endi bu migrantlar to'g'risida endi saylovdan oldin deputatimiz Alisher Qodirov aytdi-yu, migrantlarga ham soliq solish kerak deganda endi hamma o'zini fikrini bildirdi. Bu narsaga prezidentimiz oydinlik kiritib o'tdilar. Bu narsa bo'lmaydi, shunchaki bir nima fikr deyildi. Endi bu gapni aytishni ularga oson bo'lishi mumkin. Lekin bu yoqda eshitib o'tirgan, shu muammoda yurgan, xuddi bizaga o'xshab, hozir biz ham chida olmadik, mana bitta soliq uchun. Bitta soliq chiqqani uchun men chida olmadim. Bitta Alisher Qodirovni aytgan gapiga migrantlar chida olmadi masalan. Xuddi shu ikkalamiz ham birda. Buni Rossiyaga borib ishlab ko'rgan biladi. Sovuqda yotib ko'rgan biladi, yomg'irini yegan, qorini yegan biladi buni. Qanchalik mashaqqatli ekanligini-da. Bizda ham blogger bo'lib ko'rsin. Bizaga o'xshab kecha kunduz montajda o'tirib, ikki ko'zini ko'r qilib ko'rsin. Shunaqa vaziyatda bo'lib qoladi, ko'zing ko'rmay qoladi. 2 kun, 3 kun dam berishga to'g'ri keladi yoki vrachga borasiz. Yotasiz, 10-15 kun sanatoriyada yotib olmasangiz bo'lmaydi, ko'zingiz bu kechda tamom bo'ladi deydi. Ko'zimiz nurini yo'qotayapmiz. Sog'lig'imizni yo'qotayapmiz. Vrachga boramiz, qancha pul so'rasa rozi bo'lasiz. Shu pulni bersam mani ko'zim tiklanadimi, yaxshi bo'ladimi deysiz. Mani o'zimda qancha bu, necha marta bo'lgan. Iltimos qilib sheriklarni chaqirganman. Ularga tushgan pul saniki, shu kanalim yurib tursin. Tushgan pul saniki, lekin kanalimning statistikasi tushib ketmasin, obunachilarim chiqib ketmasin. Mani har kun aktivni ko'radigan obunachilarim bor, kuzatib turibdi. Sizlardan iltimos, shundan tushgan daromad sizlarniki, men bir yotib davolanib olay, men o'zimga kelay deb qanchadan qancha daromadim bu yerda endi sog'lig'im uchun ketgandi. Bularni ham inobatga olish kerak. Bloger o'zidan o'zi bo'lmaydi. Bu kompyuterning oldida o'tirib, bir soat o'tirib ko'rsin. Bu da migrantlarga aytilgan gapdek, bu ham bir blogerlardan bir javobdi. Men o'ylaymanki, agar shu masala prezidentimizga yetib borsa, bunga albatta e'tibor qaratadilar. Bu masalani ham o'sha blogerlar soliq masalasini olib tashlashlari kerak. Agar biz hozirdan shu soliqqa tortsak, menimcha blogerlar rasmiylashtirilishini через Rossiya orqali qiladi. O'rtada keyin biz nimani yutqizamiz? O'rtadagi to'g'ri bloger O'zbekistonda yurishi mumkin. Lekin u blogerga hech kim kafolat bermaydi. Rossiyadagi bank uni pulini berishini yoki bermasligini ko'rmasmi? U kuyib qolsa keyin nima qiladi? Prokurorga boradi, sudga boradi.
ortada hiç kanaka bitim bulmaken neyken uyum hiç narsa kullanmıyordu. Hmm. Bir tarafı. İkinci tarafı bank faiz ol yaptı ki. Bank faiz ol yaptı. Bank işle yaptı ki. Sizge misal için neç bildir bir edigen bulsa üşe faizini yamak ol yaptı ki. Oddi misal Western Union birinci başlagende çitteki üşe migrantları pul yönetmeleri buldu. Üşe pul yönetmesinin bir yılda Uzbekistan'a kiledigen neçidir üşe milyon dolarlık soplasak uşanın faizini özünü soplasak karen kança pul bol yaptı. Bankta bitti kodum biriktirli yaptı ki uşanın için. Doğru mu? Uşa kodum iş bilen tamirlen yaptı. Onun faydalı tarafları köp değil mi ayet makşuma? Sol için bitti tarafı bilen toktap komasak gerek mi? Hazır biz bu yeri 12 faiz maaşı salgını olsak yurtdaki biz boyup gitmemiz. Yok. Ne var o? Biz kaytenge bu bilen yani özüge daromad topayotgan odamni oyog'iga bolta uramiz. Bir. Bu bilan biz O'zbekistonga kelishi mumkin bo'lgan pulni ham biz uni to'xtatib qo'yamiz. 2. Bu bilan biz shu fuqaroni Rossiya soliqlardan ozod qilib, unga pul olmasdan mana shu pullarni berayotganiga fuqaroni biz Rossiyaga ko'chib ketishini sharoit yaratib beramiz. Chunki fuqaroni davlatga bo'lgan mehrini biz so'ndirmasligimiz kerak. Uni qanchalik boy bo'lsin, topsin pulini, misol uchun. Agar davlatga yukini tashamasa, qarang davlat resurslardan ham boyidi. Bir xillari fikr yuritadi. Asosan dedi, mana shu to'lanayotgan soliqlardan biz o'sha nafaqa pullari, pensiya va boshqa byudjet pullari bajaramiz dedi. Agar o'sha to'lanayotgan soliqni hisoblab qaraydigan bo'lsak, men bir narsa aytardim-da, mana soliq tizimi moliyaga. Misol uchun O'zbekistonda ko'ryapmiz, nechta pensioner umri davomida 30-40 yil xizmat qilib bechora endi pensiyaga chiqdim deganda 60 yosh, 65 yoshda o'lib ketyapti. To'g'rimi? Shunaqa. Insonning umrini biz o'rtacha umrni 78 yosh qilib olib qo'ygan bo'lsak, 76 yoshmi? Shuni qolganini biz pensiyasini bermayapmiz shu fuqaroga. O'rtacha umr ko'rishi uni 76 yosh edi, lekin bu fuqaro mana endi pensiyaga chiqib 60 yoshida o'lib ketdi. O'sha qolgan 16 yilini biz farzandlarga to'lab beraylik buni demayapmiz ki. Qancha unga to'laydigan pensiyamiz qolib ketyapti biz, to'g'rimi? Pensiya jamg'armasiga fuqaro ishlash davomida o'sha 1% yig'ib boriladigan pensiya jamg'armasiga oyligidan pul to'lab beryapti. To'g'rimi? Shunaqa. U pullaridan qanchalik biz foydalanyapmiz? Shu narsalarga biz e'tibor bermayapmiz. Aytaman desak, masala ko'pdi. Juda ham masala ko'p, shuning uchun men iltimos qilib qolardim. Mana shu vazirliklarga, keyin qonunchilik palatasiga Soliq qo'mitasiga o'zingiz tashabbus bilan chiqasizmi? Adliya siz tashabbus bilan chiqasizmi? Prokuratura siz tashabbus bilan chiqasizmi? Lekin hozir bu narsaga e'tibor berishimiz kerak biz. Biz bunga qanchalik e'tibor bersak, shunchalik bilingki, kelajak uchun yaxshi bo'ladi bu narsalar. Ya'ni biz odamlarni ko'proq tashqaridagi manbalardan daromad olishini ko'proq biz imkoniyat yaratib bersak, ularni biz naborot rag'batlantirishimiz kerak. Sizga yetish kerak u. Mana kun zamon mana shu sizni kanalingiz ekan. Mana 500 ming obunachingiz bor. Mana bu davlat idoralari ham iltimos qiladiki, bizga bir narsamizni mana bizni o'sha chiqarib bering, reklama qilib bering yaxshi ishlarimizni deydi. Oddiy misolda mana turizm. Mana turizm desam, men sizga aytaman. Ruslan aka, sizni mana shu kanalingiz, auditoriyangiz katta ekan. Rossiyada bor, Qozog'istonda, boshqa davlatlarda bor kuzatuvchilaringiz, mana shu turizm sohamiz bo'yicha bir bizga bir yordam bering, reklama qilib bering, o'sha kanalingizga bir joylab bering, yaxshi joylarni ko'rsatib deyman. Siz aytasiz, bo'ldi, mayli, men shu qilaman shu ishni deysiz. Qarang, siz unga yordam berdingiz, kanalingizda qo'yib berdingiz, 100 ming, 1 million prosmotr bo'ldi. Sizga o'shandan pul keldi. Siz unga bepul yordam berdingiz. Endi sizga o'shandan soliq so'rayapti. Bir tarafta siz endi o'sha davlatni idorasiga yordam berganingizmi? Sizni soliq to'lashingiz kerak bo'lgan. Agar siz undan shartnoma orqali meni mana shu xizmatimga sen falon so'm pul to'lab berasan deb turib undan pulni olib soliq to'lasangiz, uni tushunish mumkin edi. Sizni qilgan mehnatingizga Amerika sizga pul beryaptimi? Undan olishni hech qanaqa tushunib bo'lmaydi.
Menimcha shu narsalarga to'g'ri qarash kerak, Ruslan aka. Bu fikrlarni men siz bilan shuni gaplashib olay, fikrlarimizni o'rtoqlashaylik deb chaqirganman biznes masalasida. Rahmat. Siz ham bu masalani kengroq yoriting, bu masalani kengroq. Blogerlardan ham biz so'raymiz. Mana shu masalani kengroq yoritishimiz kerak. Bu prezidentimizga borib yetish kerak. Keyin men bu bo'yicha sizga mana shu kelgani bo'yicha men alohida bunga yondashaman. Yozma ravishda ham chiqaman. Kerak bo'ladigan bo'lsa, buni o'sha soliq idoralariga borib turib, biz suhbat ham qilamiz bu masalalar bo'yicha. Bir yig'ilish qilaylik, o'rtaga tashlaylik bu masalani. Tahlil qilishimiz kerak biz buni. Ya'ni kelajakda bu nimaga olib boradi? Sizdan 32 million olishimiz bizni boyitib qo'yadimi? Yoki sizni davlatga o'sha kelajakda 320 million foyda olib kelishingiz oldini oladimi? Şu savolga bir javob topishimiz kerak. Fikrlaringiz bo'lsa, Ruslan aka fikrlaringizni ayting, shu bilan nima deymiz? Bu holatda biz kengroq shug'ullanamiz, yoritamiz. Agar sizda nimadir qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa, endi men yana bir masalan aytib o'tmoqchiman, blogerlar uchun. Ba'zi obunachilarimizdan bir iltimosimiz, mana shu videomizni ko'rayotgan obunachilarimiz, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va qonun doirasida va Kunzamon kanalini muxlislariga shuni iltimos qilamiz. Shu videomizni ko'rib, agar bizani zararimiz tegmayotgan bo'lsa, albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kelgusi ko'rsatuvlarimizni mana shunaqa ijtimoiy tarmoqlar orqali yoritayotgan mavzularimiz mazur bo'layotgan bo'lsa, buni kengroq tarqatishlaringizni sizlardan iltimos qilib qolamiz. Albatta Furqat akamiz aytganidek, prezidentimizga yetib borishi bu masala bo'yicha yaxshi bir o'rganib, blogerlarga bir yordami tegsa biz sizdan xursand bo'lamiz va albatta prezidentimizdan ham xursand bo'lib qolardik. Shu bizani mavzumizni bir kengroq yoritib, bizaga o'z himoyasiga olsa, biz bundan xursand bo'lardik. Albatta kelajakda xudo xolasa blogerlarimiz ish faoliyati bundan-da yaxshi rivojlanadi. Agar bu ketishda ketadigan bo'lsa, men bilmadim. Men o'tgan safar aytganimdek, O'zbekistonda bloger qolmasa kerak deb o'ylayman. Chunki bu soliq oson narsa, 12%, balkim bu blogerga shuncha rasxatdan keyin 12% qoladimi yo'qmi bilmayman. To'g'ri, uni hisob-kitoblarini biz tepada aytib o'tdik. U oxirida aytdim-ku, hali unga ber, bunga ber, bunga ber, oxirida hamma yuki kelib sizga qolyapti. Shu shunaqa noto'g'ri narsa. Shuning uchun hurmatli yurtdoshlar, mana shu videoga e'tiborli bo'lasiz, sizdan bu mana iltimosim. Sabab ko'pchiligingizdan mana kommentariyalarda eshityapman, blogerlar bizga yordam beryapti, deyapsiz, men o'zim ham bunga guvohman. Blogerlar bu hammamizning yordamchimiz. Blogerlar bular ya'ni atrof muhitga, kelajakka befarq bo'lmagan fuqarolar hisoblanadi. Men har doim mana shu blogerlarga aytadigan ham, ulardan so'raydigan ham kerakli mavzuni biz shug'ullanishimiz kerak. Kerakli mavzu bo'yicha. Ayrim blogerlar agar meniki rasmiylashtirilgani o'sha Rossiya orqali menga nima qiziqib bor desa, unaqa bo'lmasligimiz kerak biz. Ya'ni sizning muammoingizmi? Shu muammo men o'zimni ham muammom deb qarashimiz kerak. Chunki biz bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosimiz. Har birimiz bejizga aytmaymiz, kuch birlikda deb. Kuch har qachon birlikda bo'ladi. Agar har birimizning muammomiz biz umumiy qilib olib, har birimiz o'sha muammoga to'g'ri yondashsak, bu muammo bo'lmaydi aslida. Bizni befarqligimiz aslida shu darajaga olib kelib qo'ydi. To'g'risi ham. Biz migrantlardan ham xafa bo'lmasligimiz, migrantlarni gaplaridan, fikrlaridan xafa bo'lmasligimiz kerak. Aslida unga o'zimiz sababchimiz. Vaqtida biz ularni o'qita olmadik. Vaqtida ularga biz sharoit qilib bera olmadik. Ular majbur bo'ldi ketishga, boshqa davlatda pul topishga. Agar biz ularga bu yerda sharoit qilib berganimizda, ular bu ishni qilmasdi, o'zini yurtida farzandlari oldida yurardi. Agar siz mana san'atkorsiz, bir korxonada ishlasangiz, sizga o'sha yetarlicha oylik berganida, sizga blogerchilik ham kerak emas, albatta. To'g'ri emasmi? Siz shu daromadni o'zim harakat qilib topibsizmi? Biz sizga faqatgina tasanno aytishimiz kerak, tashakkur aytishimiz kerak. O'zbekistonga shunchalik pul olib kelyapsan, shunchalik yordam beryapsan.
bizga yukingni tashamasdan farzandlaringni o'zing to'la to'kis boqyapsan, buning uchun rahmat deyishimiz kerak. Qaytanga rag'batlantirishimiz kerak, qiziqtirishimiz kerak. Ko'proq tarqatamiz yurtdoshlar, like'laringizni ayamang. U like birinchidan sizga yoki pul talab qilmaydi. Yoki sizdan boshqa narsa talab qilmaydi. Qanchalik bloger ko'p bo'lsa, shunchalik jamiyatda ochiq qolgan muammo tez bartaraf qilinadi. Mening fikrim shunaqa. Yana boshqa blogerlar bilmadim fikri qanaqa, meningcha sizning fikringiz ham shunaqa bo'lsa kerak. Demak, biz bu masalaga rasmiy ma'lumotni yuqori tashkilotlardan kutib qolamiz. Bizga yo'llamagan ekansiz degan gap-so'zlar bo'ladi ko'pincha. Shuning uchun unaqa tushunmanglar. Men shaxsan rasmiy manba qonun doirasida sifatida O'zbekiston Respublikasi Soliq qo'mitasi Sherzod aka Qutbiyev sizning tizimingizdan mashhur holatga munosabat kutib qolaman. Keyin Vazirlar Mahkamasidan ushbu holatga munosabat kutib qolaman. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidan mashhur holatga tashabbus bilan munosabat kutib qolaman. Sizning munosabatlaringizdan keyin biz sizning harakatingizni xalqqa ko'rsatib beramiz. Bilingki, biz qanchalik harakat qilib prezidentimizga yordamchi bo'layotgan bo'lsak, siz ham bizni chiqayotgan mana shu harakatlarimizga befarq bo'lmaysiz degan umiddaman. Munosabatingizni kutib qolamiz. To'g'rimasmi? Munosabatlarni bergandan keyin biz hali siz bilan yana uchrashishimiz mumkin. Bu masalaga aniqlik kiritamiz degan umiddaman. Sizga rahmat kelganingiz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz faoliyatingizni bu bo'yicha yana to'xtatib qo'ymang, davom qildiring. Bu xolosa. Albatta bu vaqtinchalik narsa. O'ylaymanki, bu prezidentimizga yetib borsa, xudo xolosa yechimini topadi. Sizga hech qanaqa pul to'lattirmaydi. Obunachilaringiz soni ortsin. O'rgandikda rahmat. Shu yilda chiqib 1 milliondan o'chishingizni tilab qolaman. Rahmat. Niyatlarimiz xolis bo'lsa, Allohning o'zi har doim bizni barakamizni ham beradi, omadimizni ham, ishimizni ham beradi. Rahmat barchaga, hurmatli yurtdoshlar, barchangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda fikrlaringizni qoldiring. Biz buni yakuni bo'yicha nima bo'lganligini hali sizga ma'lum qilamiz. Rahmat barchaga. Rahmat, salomat bo'linglar. Hammangizga katta rahmat. Thank you.